Xo'ja Ilmkoni qishlog'i Kitob shahrining kunchiqar tomonida. Markazdan 9-10 chaqirimcha uzoqlikda. Qoraxon tog'i etagida joylashgan. Tarixiy manbalarda qishloq nomi Imkana, ayrimlarida esa Amkona yoki Amkanak deb tilga olinadi. Yillar, asrlar o'tishi bilan Xo'ja Imkoni, Xo'ja Imkana, Xo'ja qishloq kabi nomlar bilan atalib kelingan bu qishloq bugun Xo'ja Ilmkoni deb yuritiladi. Qishloqning tarixi uzoq davrlarga borib taqalsa-da, uning nomi shu yerda yashab o'tgan shayx, tasavvuf ilmining yetuk targ'ibotchisi, Mavlono Darvish Muhammad Vahshvoriy va u kishining o'g'illari Xojagi Imkanagi bilan bog'liqdir. Xojagi Imkanagi va o'g'illari Mavlono Abul Qosimning qabrlari qishloqning sharq tomonida, baland tepalikdagi qabristonga qo'yilgan. Bu yerda katta maqbara va xonaqoh ham mavjud bo'lib, hozirda eski qabriston va xonaqoh obod qilinib, Mavlono Xo'ja Imkanagi ziyoratgohi barpo etilgan. Mavlono Xo'jagi Imkanagi ibn Mavlonoi Darvish Muhammad Vahshvoriy albatta o'z davrini ulug' allomai kiborlardan bo'lgan bu kishi. Bu kishining tug'ilgan tavallud yillari 1512 olamdan o'tgan yillari 1600-yil olamdan o'tadilar. Bu kishining tarixda abjad hisobida hisoblari Pur Karam deb aytiladi. Pur Karam, ya'ni bag'ri keng ya shunaqa bir timsol bilan aytiladi. Bu kishi o'z davrida xalq piri deb aytilgan. Pirlar ko'p, lekin bu kishi xalq piri hisoblangan. Podsholar ham bu kishini, fuqaro ham armiya ham bu kishi fatvo bersalar, demak shu tomondan fatvolari ijobat bo'lgan. Abdullohxon ikki o'sha davrdan keyin sulola tomon bo'lgandan keyin Ashlarxoniylarga sulolaga fatvo bergan kishi ham shu kishi hisoblanadi. Bu kishi Xo'jagon Naqshbandiya tariqatida 22-chi pir hisoblanadi. Otalari Oqsuv ziyoratgohida yotibdi, Mavlonoi Darvish Muhammad. Kishi o'z davrlarida nihoyatda ulug' ishlarni qilgan, o'sha inson ma'naviyatini tarbiyasi yo'lida, o'sha Xo'jagon Naqshbandiya tariqat yo'lida bularning asosiy shiorlari dil bayodi, dastbakor. Ya'ni Hazrati Bahovuddin ilm darajasiga chiqarib bergan o'sha tariqat yo'lini bu kishi davom etkizganlar. Bu kishidan keyin sajara, pirlik sajarasi Boburiylar Hindistonga ketganligi sabab u kishi asosiy kelgan katta shogirdlardan biri Boqibulloh hazratlariga pirlik sajarasini o'tkazadilar va Hindistonga keyin mujdahidlar harakatiga aylanib dunyoga u kishini tariqat yo'llari yuz tutadi. Shu qadar zabardast bo'lganki, Samarqanddan Termiz tomonga o'tib ketadigan yo Iron uch tomonlardan kelgan, Hindistondan kelgan karvonlar albatta bu kishini ziyorat qilib Samarqand tomonga yo Kesh tomonga o'tib ketganlar. Ortimizda katta bir xonaqoni ko'rib turmanda. Endi bu xonaqa Mavlono Hazrati Imkanagiga qanchalik bog'liq? Avvalambor shu xonaqoni o'rnida dafin etilgan. Pastda xonaqo bo'ladi. Xonaqo masjid madrasalar bo'ladi. Shu yerda nihoyatda ilmni o'sha Buxoroda tayyorlanadigan ko'pgina kishilar ham yozgi qarorgoh shu yerda kelib Qur'on ilmidan qorilar tayyorgarlik ko'radi. Ana o'shanda bu kishiga olamdan o'tganlardan keyin ana shu yerga dafin etiladi. Dafin etilgandan keyin bu kishining sharaflariga endi oldin nihoyatda birdan katta yer ham mulk ham ajratilgan madrasa hisobiga. Shu madrasa hisobidan chiqilgan daromadlar hisobiga podshohlik tomonidan ajratilgan daromad hisobida Ashlarxoniylar davrida bu kishiga mana shu yerga xonaqo quriladi. Qabr keyin bu yoqqa ko'chiriladi. Qabr bu yoqqa ko'chiriladi, o'rniga keyin xonaqo quriladi. Xonaqo nihoyatda muhtasham qilib qurilgan terrakot shaklida, savob uchun bir necha marta qayta qurilmalar qilgan, fundamentini ustiga ikki karra devor qurilganligi uchun ham nihoyatda katta qalinlikdagi devor, nihoyatda katta yuklan turibdi. Mustaqilligimiz davrida bu joylar qayta obod qilinyapti. Xonaqoh bo'yiga uzunligi 24 metr, eni 20.10-20 metr. Bino ichidagi katta xonaning hajmi salkam 13 ga 12 metrga teng. Tepasi gumbaz shaklida qurilgan.
Xonaqohning atrofida bir necha katta kichik sag'analar qo'yilgan. Ushbu ziyoratgohda turli joylarda mana shunaqa qadimiy toshlarda, qabr toshlariga ko'zimiz tushadi. Bu toshlar o'z davrini yetuk allomalari, o'z davrining shayxlari, ulamolarining qabr toshlari. Sababiki Mavlono Hojagi imkonagi davrlarida bu yerda uchala sistemada nihoyatda ish ketadiki, ya'ni masjid, madrasa, xonaqoh faoliyat yuritiladi. Shu Mavlono Hojagi imkonagida madrasalarda ta'lim olgan talabalarni hatto ko'plari o'sha mana shunda olim ulamolardan bo'lib yetishib chiqqanliklariga guvoh bo'lib turaman. Faqat birgina mana shu madrasada yetishib chiqqan olim shayxlarning qabr toshlari bilan birgalikda dunyoning turli joylaridan mana shunaqa kelib mana shu yerga vasiyatlari bilan o'zlarini mana shu dafn qilingan olim shayxlarning qabr toshlari turibdi. Ushbu qabr toshlarida mana bu sag'analar, bu yerda o'sha ko'rinib turgan sag'analar mana shu masjidlarda, mana shu yerda bo'lgan madrasalarda, mana shu xonaqolarda va o'sha Ka'batulloh ko'rinishidagi masjid faqat shu yerga ruxsat berilgan o'sha davrda. O'sha masjidlarni qurgan katta ustolarni ham qabr toshlarida mana shu sag'analar qurilgan o'sha yerda. Mana shu yerdan 2 metr yer olish uchun mablag'larni mana shu yerga oldindan sarf qilib qo'ygan kishilar bo'lgan. Sababiki mana shunda Mavlono Hoja Emganagiyday zotni qabr oldilarida tinimsiz Qur'on tilovatlari bo'lib turishdi. Tinimsiz ziyoratga ziyoratchilarni kelib turishi. Qaysi holatda bo'lmasin, mana shu yomg'irmi, qormi, havoni issig'idami, bugungi kunimizda ham mana ziyoratgohimizdan odamlarning qadami uzilgani yo'q. Xo'ja Ilmkona qishlog'i 14-17 asrlarda madaniyat, ilm-fan rivojlangan, taraqqiy topgan go'shalardan bo'lgan. Ba'zi tarixiy asarlarda Xo'ja Ilmkoni o'sha davrlarda, ya'ni 15-16 asrlarda ham o'ziga xos akademiya bo'lib, unga ahli donishlar uyushgan edi, deb yozilgan. Zero bu maskandan yetishib chiqqan allomalar Xo'ja Imkona qishlog'ining davrug'ini olamga tanitgan. Aytishlaricha, qadimda bu yerda bunyod etilgan madrasa 1920 yilgacha faoliyat yuritgan ekan. Xo'ja Ilmkoni qishlog'i bekorga Xo'ja Ilmkoni deb aytilmaganda. Chunki bir ilmni, madaniyat, ma'rifatni maskani bo'lgan joy. Hammasi mana shu Buzuqvor Ishonbo, Mavlono Hojagi Imkonagi nomlari bilan bog'liq. Mana shu yerda yana bitta narsani aytish kerakki, qarib 2-3 asr qishloqda madrasa faoliyat ko'rsatilgan. Bu madrasada shu yaqin atrofda, hatto Shahrisabz qo'shni tumanlardan ham shu talabalar kelib bu yerga madrasada nima ilm olishga. Bu yerda madrasa bo'lgan joyda albatta ilm egalari, olimlar, mujtahidlar bu yerga to'planishgan. Ana shuning uchun ulug' joy. Mana bitta narsani qarang, mana shu yerda madrasa mana shu yerda joylashgan. Shu atrofda. Mana shu atrofda joylashgan madrasa. Va madrasadan yuqoriga hozir biz oldin ko'rdikki, xonaqoh. Xonaqoga chiqish uchun mana ravog'ida bir qismi ko'rinib turibdi. Ravog'ida bir qismi ko'rinib turibdi. Ana shu yerdan tagi arki bo'lib odamlar o'tadigan yo'l bo'lib, yuqorisidan esa zinapoya orqali shu madrasadan yuqoriga chiqishgan. Xonaqoga. Madrasani zinapoya tarzida 41 zina bilan yuqoriga ko'tarilgan. Endi yana bitta narsani shu yerda aytish kerakki, mana shu madrasa 20 asrning boshlarigacha faoliyat ko'rsatgan va 37 yilga kelib bu yerda keyin madrasa umuman faoliyatini tugatilgan va bir qancha ulamolar olib ketilgan. 80 yillarda Guliston jurnalida bitta maqola chiqqan edi. Bir tadqiqotchi olim aytgan ediki, Xo'ja Ilmkonida juda katta kutubxona ham bor deb yozgan edi. Bu kutubxona deyilganida o'sha manbada hatto O'rta Osiyoda yagona Armanistondagi o'sha Ararat kutubxonasidan ham kattaroq kutubxona bo'lgan deyiladi. Bunga ham qandaydir asos bor. Asos borligi shundayki, shu yerdan o'nlab shu allomalar, o'sha pirlar, ulamolar yetishib chiqqan. Hazrat Xojagi Imkonagidan keyin to shu 19-asrgacha bir qancha yana
avliyolar bu yerda o'sha faoliyat ko'rsatganliklari nomlari saqlanib qolgan ham. Xo'ja Ilmkoni qishlog'ining o'tmishi haqida so'zlovchi yodgorliklardan yana biri bu ulkan chinorlardir. Ular 1000 yillik tarixga guvohdir. Mavjud 3ta chinor ham me'moriy yodgorlik hududida, maqbara va xonaqohga yaqin joyda o'smoqda. Chinorlar ostida bir ariq suv oqib o'tadi. Bu buloq suvidan hosil bo'lgan fayzli anhordir. Chinorlarning eng kattasining aylanasi qariyb 20 metrga yetadi. Daraxt tanasida asrlar davomida kavak hosil qilingan. Xo'ja Ilmkoni qishlog'ini nomi nafaqat Qashqadaryo viloyatida emas, respublikamizda ham emas, jahonda qancha mamlakatlarga mashhur qishloqqa aylangan. Bunda birinchi navbatda mana shu qishloqda abadiy makon topgan, qunum topgan mana Mavlono Hojagi Imganagi hazratlari bo'lsalar va u kishini mana shu yashagan joylardagi yana ulug' bir narsalardan juda qadimiy chinorni kavagida o'tiribmiz ichida va bu chinor ham viloyatdagina emas, jahonda eng qadimiy va eng katta chinorlardan biri hisoblanadi. Buni yoshini O'zbekiston olimlari o'rganib chiqishdi va 1000 yosh deb baho berishdi. 1000 yosh deb mana bu o'sha bir olimlar tekshirib O'zbekistondagi chinorlarni ro'yxatini olib berishgan ekan. Chunki bizning yurtimizda vodiyda katta-katta chinorlar bor. Mana Surxondaryoning sayrobida tarixiy chinorlar bor. Biz u chinorlarni kamsitmagan holda mana bu chinor ularga nisbatan qadimiy ekanligini aytishdi, o'rinli deb bilaman. Chunki 1000 yil juda katta, o'sha Surxondaryodagi sayrobdagi chinordan biz o'tirgan chinor 2 barobar katta, 2 barobar katta. Aslida mana shu chinor tashqaridan qarasa ko'rinadi, oldim yoniga bundan ham katta chinor bo'lgan. Va u chinorni kavagida bundan ham keng bo'lgan va o'sha bundan mana 500 yil ilgari yashab o'tgan o'sha Mavlono Boqibulloh Hazrat Hojagi Imganagi shu qishloq bolalarini, qishloqdagi aholining bolalarini o'sha chinor ichida ham ta'lim berganlar, o'qitganlar degan rivoyatlar ham yuradi. Maktab vazifasini bajargan. Demak, o'sha payt maktab vazifasini ham bajargan. Mana shundan kelib chiqqan holda, demak, bu qishloq qadimiy va mana shu biz hozir Mavlono Hojagi Imganagi bobomiz haqlarida gapiryapmiz. U kishidan ham 500 yil, 1000 yil ilgarilari bu yerda ulug' insonlar yashab o'tgan, demak, aholi istiqomat qilib yashagan va bular uchun shart-sharoitlar bo'lgan. Mana shu chinor ham 1000 yillik chinor deganimiz shundan ham dalolat beradi. Rahbarlarga mana biz mana shu chinor ichiga kirishda uning yon tomonida bir 4-10-15 metr narida ham ikkita chinorni ko'rdim. Bu chinorlar ham o'sha chinorlar ham shu bilan tengdoshmi yo bu chinordan ham kattaroq chinor oldin mavjud bo'lgan. Va keyingi 100 yillik ichida u chinor o'sha umrini o'tab tugab ketgan. Va keyingi bu katta chinor sifatida qolgan. Demak, ular hammasi Bir paytda ekilgan degan fikrlar ham bo'lishi mumkin. Chunki shu qishloq ahli azaldan Alloh yorlaqagan bir qishloqda. Sababi qishlog'imizdan 1 kilometrlar chamasi yuqoriroqda Chaqil tog'lari bor. Chaqil tog'larining toshlaridan chashmalar qaynab chiqadi. Bu suvni hech qanday qayta ishlovsiz, nimasiz odamlar iste'mol qilishadi. Mana 1000 yillardan beri qadimdan shu suv bor joyda albatta aholi yashab kelgan va bir qadimiy tarixga ega bo'lgan tushunchani beradi. Va suv bor joyda obod bo'lgan. Shuning uchun ham obod bo'lgan. Buyuk Ipak yo'li deb aytamiz. Buyuk Ipak yo'lini yo'llari albatta mana shu Kitob tumani hududidan o'tayotganda shu bizning Xo'ja Ilmkoni qishlog'ining oldidan ham o'tib ketgan. Chunki bu yerdagi ulug' maskan, mana shu Hazrat Hojagi Imganagiyni ziyorat qilish,
hamda shu kishining ziyoratgohlarini oldidan o'tib, mana bu bizda mana atrofimiz tepaliklar bilan o'ralgan bir tepa narigi tomonida Kitob tumanidagi Palandara hududi joylashilgan. Shu Palandara hududidan keyin nimaga Samarqand tomonga Urgut viloyat tumani tomonidan o'tadigan dovon ham bo'lgan. Demak bu Buyuk Ipak yo'lini yo'lda joylashilgan. Sulohnidagi mana Chinor atrofida salkam 1 metr keladigan marmar toshlarni ko'ryapman-da. Bu Chinorga qanchalik bog'liq bu toshlar? Bu toshlar aslida Chinorga bog'liq emas. Lekin bu toshlar ham mana shu qishloq, shu ziyoratgoh hududiga tegishli toshlar. Sababi endi hozir yana o'sha tarixiy tom nimalarni aytishimizga to'g'ri keladi. Bu qishloqda azaldan bir necha yuz yillar davomida, bir necha yuz yil madrasa faoliyat ko'rsatgan. Masjid, jami masjidi bo'lgan, juda katta jami masjidi bo'lgan. Mana shu endi bu balandroqda mana shu hozirgi masjidni o'rnida ham masjid bo'lgan, masjid bo'lgan. Mana bu o'sha nimada masjidga qo'yiladigan ustunlarni tak toshini hisobga oladigan bo'lsak, tak toshini hisobga oladigan bo'lsak, demak bularga quloqchiga sig'maydigan katta ustunlar o'rnatilgan. Demak, mana shu buni ustiga o'rnatilgan o'sha bu yerga qurilgan masjidlar ham nihoyatda bahavo, osmon upar, ming kishilar bemalol o'sha tilovat qiladigan, namoz o'qiydigan joy bo'lgandan dalolat beradi. Demak, bu o'sha masjidlarning ustuniga tayga qo'yilgan toshlar. Tayga qo'yilgan toshlar. Endi buni biz o'sha asrab ataylab shu yerga qo'yib qo'yamiz. Mana nimalar ziyoratchilar kelgan paytda uni ko'rishadi deb. Toshlarga nihoyatda naqshlar berilgan. Naqshlar ham o'ziga xos. Uni o'sha alohida hunarmandchilik maktabi tomonidan yaratilgan bular. Haqiqatan ham mana shu chinor bu hozirgi davrgacha shunday ulkan holatda saqlanib kelishi aslida shu qishloq odamlarini ona tabiatga, tabiatimizga bo'lgan munosabatini bildiradi. Mehr-muhabbat. Biz mehr-muhabbatini bildiradi. Biz ana shu chinor bilan ham faxrlanamiz. Chunki bizning qishloqdagina mana shunday ulkan chinor bo'y cho'zib yotibdi. Ana shuning uchun ham buni obodonlashtirishga, mana qishlog'imizda qadam ranjida qilgan ziyoratchilarni kelib mana shunday tirik yodgorlik ming yoshlik chinorni ko'rishlariga shart-sharoit yaratib berishga harakat qilinadi. Xo'ja Ilmkoni qishlog'ida bo'lsangiz, ulug' ajdodlarimiz zakovati bilan bunyod qilingan o'ziga xos suv inshooti korizni ko'rasiz. Ahamiyatlisi Koriz bugun ham qishloq aholisiga xizmat qilib kelmoqda. Haqiqatda kimdan kim qishloqlarda uchraydigan biz mana koriz arava yoki yer osti suv inshootini oldi turibmiz. Endi Xo'jayi imkon qishlog'idagi bu koriz arig'ining tarixi haqida nimalar aytish mumkin? Gapni sirasini aytganda suvlardan qanday qilib foydalanish imkoniyatlari insoniyat tarixida juda e'tiborli o'rinlardan biri hisoblanadi. O'sha arxeologlarning izlanishlari olib borishi bo'yicha mana shu yerdagi qilingan karizlar bir 13 ta kariz saqlanib qolgan. Kariz yer ostidan o'tgan suv inshooti deb aytiladi. Aslida ko'pchilik olda kanavat ham deyiladi, kanavat. Yagona bo'lsa kariz deydi. Mana shuning uchun ham bu inshootlar o'sha Kushonlar imperiyasi davrlarida qurilgan degan versiyalar ham bor arxeologlarning xulosasi bo'yicha. Lekin asosan bu yerlardagi karizlarni yana eng katta turtki bo'ladigan qurilganligi asosiy sabablardan biri. Mana shu orqamizda turgan tog' nihoyatda e'tiborli tog' hisoblanadi. Oldimizda qarshimizda turgan tog' albatta bu Siyom Sanam tog'ini boshlanishi shu yerdan. Nihoyatda tepada keng katta maydonlar bor chora uchun, dehqonchilik uchun suv ham bor. Shu yerdan boshlangan suvlar asosan ikki tomondan chiqadi. Biri bu tomondan, ikkinchi qismi esa Qorabuloq degan joydan chiqadi. Albatta suv bu suvlar qayerdan keladi degan ma'no mana shu tog' ostidagi suv osti oqim arteriyalari bor. Bazalt toshlardan iborat bo'lgan o'sha bazalt toshlar erib
su uzanları açıladı da, oşa yağmur, kar suları akıp kiladı, oşa iki tomondan çıkan. Ana pastga qarasangiz katta soy. Bu soydan bir vaqtlari oqqan, mana eroziya tufayli soy nihoyatda chuqur bo'lib ketgan, toshi yo'q. Keyinchalik esa o'sha muqanna qo'zg'aloni bo'lgandan keyin aholi tepadan o'sha pastga qarab ko'chib tushadi. Ko'chib tushgandan keyin aholini o'sha asosiy qismlari mana shu chorshanba va mana shu manzillarga yashab boshlaydi, payshanba, chorshanba degan joylarga. Keyinchalik mana manzil makonlar yana katta obod bo'ladi. Bu hozir necha metr pastlikka qazib chiqasiz? Taxminan har qaysi bu agar tepasi 10 metr bo'lsa, oxirgi karizi chuqurligi kamiga 13 metrlar chiqadi. Uncha nishob bo'lib ketadi-da. Uni yana bir suvda shunaqa bir xususiyati borki, suvni haydaganingizdan keyin suv bir-birini yumalab tortib ketaveradi. Tortib ketaveradi-da. Uncha balandlik. Ha, uncha balandlik bo'lsa, farq bo'lsa ham bilinmaydi. Shuning uchun endi mana vakuum usuli ham bor-da. Vakuum usuli o'sha mana nimalardan suv o'tgan vaqtida bu tomonga havoni haydagandan keyin suv o'zi yetalab keladi bir-birini. O'z yo'li bilan ketadi. O'z yo'lini havoni bu yoqdan qisib chiqaradi-da. U ana o'shanda iloji boricha o'sha suv oqizgan vaqtida pastdagi o'tadigan joyda tepa qismiga suv tegmasligi kerak. Tegmasligi kerak, suv tortadi o'shanda. Shunda. Ha, bu ham o'ziga xos sirda bu. Qisilib kelingan havo demak bu yerdan chiqib ketish kerak. Ham ta'mirlash uchun ham karizni tozalash vaqtida turpoqni har yili olib tashlab, uklon to'g'rilab qo'yiladi. Hozir qishloqda nechta kariz bor? Hozir mana shu yerda 13 ta kariz saqlanib qolgan. Bir endi bu ota bobolarimizdan qolgan bir meros hisoblanadi. Ko'plarini bu narsalarga ko'zi tushmagan, biz kranlardan suv ichib, avlodlar hozir buni esdan chiqarib yuborgan qanchalik bir nozik, didli narsa ekanliklarini albatta avlodlarimiz, yoshlar bilib qo'ygani ma'qul. Endi hozirgi paytda ham xo'ja imkonliklar mana shu kariz suvidan arg'idan foydalanadimi? Hozir 100% mana shu boradigan shu buloqdan oqib kirgan suv shu notekis mana shu manzildan oqib qishloqning yuqori qismidan boradi va kranlarga olingan, bir qismi esa hovlilarga oqib kiradi va suv ta'minotini normal tashkil qilib beradi. Tomorqalarda foydalanadi. Ha, tomorqalarga ham boradi. Ko'ryapman, bir-biriga yaqinroq shekilli, 10 metrga ham yetmayapti ikkita kariz o'rtasi. Endi o'sha buni yetmasligi 10 metrdan ziyod bo'lmasligining sababi birinchidan o'sha inshootni kavlash vaqtidagi qiyinchiliklar birinchidan. Qiyinchiliklar, ikkinchidan o'sha turpoqni olib tepaga chiqarish masalasi bilan bog'liq muammolar. Eng asosiy masalalardan biri o'sha suv kelgan vaqtda havoni yitargan vaqti, demak tortib chiqadigan manzil ham yaqin bo'lish kerak. Shuning uchun ham bir-biriga karizlar yaqinroq qilingan. Iloji boricha. Endi qoraxoniylar davrida qurilgan bu korizni bugungi kunda uncha tozalab turiladimi taxtamonni? Albatta, turpoq bo'lgandan keyin yemirilishlar bor, tabiiy yemirilishlar, eroziya. Shular ariqni bosib kelaveradi va oqimni albatta susaytiradi. Shuning uchun aholi har yili o'sha oqim susaygan vaqtiga bir yilda yo ikki yilda hashar qilib o'zlari qo'li bilan tozalab turadi. Bu tozalagandan keyin bir chiroyli yana oqim paydo bo'ladi va yana qishloqda suv bilan ta'minlash siro. Kitob tumanida ko'xona manzillar juda ko'p. Biz ularni o'rganishda davom etamiz. Binobarin ularda hikmat yashirin.